Xo'p, assalomu alaykum hammaga aziz yurtdoshlar. Sizlarga bugun K5 ni akasi K8 ni ko'rsatamiz. Buni faqatgina soqqasi bor akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Srochni sotiladi. Mashinani sotishdan maqsad nimaligini bilasizlarmi? Bitcoin olish. Bitcoin olib qo'yamiz, 2025-yil 200 ming dollardan sotamiz. Nima deyapti? Qani bo'lmasam obzorga. Do'stlar, mashina bor yo'g'i 7000 yurgan, ideal holatda kraskalar 100% top-toza. Salon bitta ko'rsatib qo'ying, operator akamiz. Xullas, men tushunmaydigan funksiyalar bu yerda juda ham ko'p. Eng oxirgi pozitsiyasi do'stlar, tepada lyuklari bor. Do'stlar, hali men bu yerda mana naklikalari ham ochilmagan. Xo'p, do'stlar, orqasiga o'tirib ko'rsatadigan bo'lsam, вообще komfort mashina. Lyuks xullas. Buni oladigan akalarni kamida qistasi bir 100 ming dollar bo'lishi kerak. Shunda shiqir 51 ming yo 52 mingga berib yuboraman deyapti akamiz. Asl narxini bu mashinaga qiziqadiganlar bilan 60 ming atrofida yuribdi. Срочный pul zarur sotilyapti. Tarqatamiz, kim mana shunaqangi mashinalarni olaman degan bo'lsa. Xo'p, baloniga keladigan bo'lsak do'stlar. Do'stlar, balon radnoy. Mana sakadiskalar chang bo'lmasligi uchun mana bunaqalar qo'yib qo'ygan yopishtirib plyonkalarni. Orqasiga bitta e'tibor beramiz. Eng oxirgi pozitsiyasi do'stlar, K8, Kia K8. Ochiladi. Mashina do'stlar, benzinda, mana bu yerda poliklari ham podarkaga turibdi. Mashina sotiladi, sotilishi uchun mana shu bozorga kirgizib qo'yishgan. Mana bu yerda knopkishni hammasi, bagaj yopinishlari. Usti polni tonirovka qora. Lyuklarga ega, naklikalar hali ochilmagan. Kim olsa, xudo xolasa, akamizni o'zi bemalol yulib oladi. Yo, bismillah. Hammamizga nasib qilsin deb qolamiz do'stlar. Mana shunaqangi mashinalar. Вообще komfort do'stlar. Buni o'tirsangiz, karablga o'tirganday bo'lasiz. Mashina daliga ketganda shunaqangi miyaxki, uncha-muncha mashina buni kayfini bermaydi. Voy, aytadi-yu, nosti kayfi bilan buni kayfi bundan boshqa narsa. Xullas, jo'natib qo'yamiz bu yog'i polni konsol mana klimat kontrol chotki 360 kameralari bor. Polni salon asfishenalari o'zgaradi ranglari. Hammasi shart emas-ku qilchaga. Qarochi, men obzor qilishga tilim ojiz. Qarang. Audio sistemalarni ko'rishingiz mumkin. Meridiana bu spesialni shu muzikalni apparaturalar o'rnatilgan. Buni zavodsiz-ku. Xo'p, do'stlar, ko'ryapsiz. Polni lyuklari hammasi joyida. Sidenalarga keladigan bo'lsak, polni perforelini haqiqiy kojadan qoplangan zavodskoy. Yana nima aytamiz? Rullarga keladigan bo'lsak, rullarimiz, ko'ryapsiz, cruise control, audio sistemani boshqarish hammasi shu rulda joylashgan. Sidenamizda abduv, podogrev hammasi bor. Bo'ldi. Narxi do'stlar, 52 ming aytilyapti. Realni olamiz degan akalarga kelishtirib berishadi. Pastda nomer qoldiramiz. Срочно aloqaga chiqing. Narx vobshe arzon aytilyapti. Срочно sotilib ketadi bu. Bo'ldi-yo.